Yo'qotilgan yillar. Rollarda Yeshim, Buber, Burak, Hakki, Sarhun, Umel, Mahir, Gunshiray, Semra, Dincher, Sema, Çeyrekbaşı, Taner, Barlas, Said, Genay, Nihal, Menzil, Canan, Alkan, Ahmet, Kaynak, Sevtap, Parman, Muhammad, Jangoren, Delik Serbest, Senem Betil, Vefa Ayar, Ali Koroğlu, Ali Yahyo Eren, Yavuz Çetin ve Fikret Hakan. Montajçı Umit Keri. Çırak ustası Hatil Karabudak. Badi rahbar Berna Oztürk. Rejisör yardımcısı Ogut Korkut. Bastakor Bola Henk. Tasvirçi Vedat Demir. Umumi koordinator Yakut Şenyuva. Senaryo muallifi Sergin Akyaz. Prodüser Sergin Akyaz. Rejisör Zeynep Gunay. Kımırlama. Nima bo'lyapti? Nima qilyapsan sen? Seni qo'lga oldim. Gapirmaslikka haqing bor. Qo'y yubor meni, qo'y yubor. Qo'y yubor dedim. Aqling bo'lsa huquqingdan foydalan. Advokatga chaqirishing mumkin. Qo'y yubor, aljirama. Advokatmi? Men o'zim advokatman. Unda yaxshi. O'rningda bo'lsam qanday himoyalanishni o'ylardim. Qo'llarimni bo'shat. Juda yomon bo'ladi. Sen meni kimligimni bilasanmi? Bilasanmi? Aytdingku. Advokat ekansan. Yur, yur, yur. Aylin, bir narsa desang-chi, qo'limni bo'shatsan. Men uni eraman. Iltimos, Aylin. O'rtamizdagi gaplarni hamma bilish shart emas. Biroz tortishib qolding, xolos. Bunchalikka bormaslik kerak. Er-xotin o'rtasida bo'lib turadi bular. Gapni ko'paytirmaylik. Sevgilim, ayt. Qo'limni bo'shatsan. Eri bo'lsang, unga bunday muomala qilishing mumkin degan emas. Yur. Sekin sanosa, tort qo'llaringni. Ali. Yana qarshilik qilsang. Qo'yaver ketsin. Iltimos. Aylin, u senga tajovuz qildi. Shikoyat qilmaysanmi? Yo'q. Buni shunday qoldirmayman. Bilib qo'y. Hali javob berasan. Qo'lingdan kelganini qil. Ketdikmi hayotim? Yur hali. Ammo xotinjon. Endar, fikrim o'zgarmasadan bu yerdan tez ket. Allohim, o'zing menga yo'l ko'rsat. Meni bu jahannamdan qutqar. Yolvoraman, menga yordam ber. Yordam ber, Allohim.
Sen istayotgan narsaga erishishning yagona yo'li bor, o'g'lim. Qo'lingdagini berasan. Bu balki sen ega bo'lgan yagona narsadir. O'ylab o'tirmay voz kechasan. Siz paltoyingizni berib nima istaysiz? Hamma istagan narsani Alloh yo'lida kechirilishni. Beradigan narsam bo'lmasa-chi? Mening beradigan hech narsam yo'q. Hech narsam. Hammaning beradigan biror narsasi bo'ladi. Ichingdagi yaxshilikni tashla, to'g'rilikni qancha qolgan bo'lsa. Yaxshi-yu to'g'ri qanday bo'lishini unutdim men. Balki ularni topsam, uni bulun tuzalarman. Sen ham yarim tunda bezovta qildim, Yasemin. Men uchun uyqudan voz kechding. Bu nima deganing? Do'st og'ir kunda bilinadi, axir. Endi uyiga borishni istamayman. O'sha odamni yuzini ko'rishni istamayman. Ammo u yer seni uying. Endarniki emas. Meni hech qachon uyim bo'lmagan. Undaydimi? Ular seni oilang. Ha. Men esa Aylinman. Oyimning yagona qizi. Men orqali o'lgan qizini yashayotganidan xabari ham yo'q. Aylinni yashatib, meni o'ldirayotganidan bexabar. Ender, Aylin bilan gaplashib qo'y. Er sifatida uning buncha ko'p ishlashiga yo'l qo'ymasliging kerak. Kecha-yu kunduz ishda. To'g'ri qiya, dada, ammo Aylinni bilasiz. Unga gap o'xtirib bo'lmaydi. Ish uning uchun hamma narsadan muhim, hatto oilasidan ham. Bu nima deganing, o'g'lim? Agar farzand ko'rsangiz, Aylin uchun dunyodagi eng muhim narsa oilasi bo'ladi. Ha, to'g'ri aytibdi. Men xohlamayman, moya. Hatto bu vaqtda o'zi bilan gaplashib ham oldik. U holda nimani kutyapsizlar? Ha, o'g'lim, nevaramizni qachon quchoqimizga olamiz? Ayni paytda ba'zi muammolarimiz bor, dada. Muammomi? Bu nima deganing-ku? Aslidan to'g'ri aytdim. Aytiladigan gap emas. Hamma er-xotin o'rtasida bo'lib turadigan mayda tortishuvlar. Kecha tunda ana shu tortishuv sababli Aylin uyga kelmadimi? Haligi... Ha. Buni aytib... Sizni xafa qilmay degandim, dada. Qo'ng'iroq ham qilmadimi? Menimcha u menga saboq berib qo'ymoqchi bo'lgan. Nega saboq berib qo'yadi? Bu qanday gap? Asabiylashmang, dada. Men Aylinning hamma qiliqlariga chidayman. Uni juda yaxshi ko'raman. Bu qanday bo'ldi, Esmer? Odamimiz o'ldi, ammo qiz hali ham hayotda. Mendan biror narsani yashiryapsanmi? Yo'q. Aytganimdek, politsiyani ko'rib, qizni o'ldirmasdan kasalxonadan qochib ketmoqchi bo'ldi. Men undan qutulishga majbur bo'ldim. Ushlanib qolishni xohlamadim. Chala qolgan har narsadan nafratlanaman. Qolaversa, bu ish yuragimni siqa boshladi.
Sizga aytdim-ku, politsiya. Bu ish cho'zilib ketdi, xochli. Tushunyapsanmi, o'g'lim? Qiz o'ziga kelib guvohlik bersa, ish chappasiga ketadi. To'g'rimi, o'g'lim? Ha, janob. Bu ish tugadi deb hisoblang. Yaxshi. Keyingi navbat oramizdagi ilonni yashiringan joydan chiqarishga keladi. Bosqindan oldin kim nima qilganini yaxshilab o'rgan. Bo'pti, Esmer, boraver. Esmer, tumoringni topdingmi? Yo'q. Menga biror xizmat bormi? Iltimosim bor, sultonim. Yonimga kel, seni juda sog'indim. Sizdan bir narsa so'rayman, Sulaymon. So'rayver, sultonim. Ammo bu safar bahona qilish yo'q. Menga to'g'risini aytasiz? Yaxshi, aytaman. Xo'sh, nima ekan bu muhim narsa? Xochli haqida bilganlaringizni nega mendan yashiryapsiz? Qiz nima bo'ladi? Kattalar nima desa shu bo'ladi. Qiz o'ziga kelsa nima bo'ladi? Meni ham Sulaymoncha Shenni ham ko'rdi. Shu masala cho'zilib ketdi-da. Bizning ishimiz boshqa. Qiz muammosiga o'ralashib, o'z vazifangni unutding. Hech narsani unutmadim. Va aytgancha vazifalarni eslataverishing jonimga tegdi. U holda vaziyatdan foydalanib qol. Kimdir yo'q bo'ladi. Kimdir uning o'rniga o'tiradi. Ishning mukofotini albatta olasan. Qanaqa mukofot? Men nima istayotganimni sen qayerdan bilasan? Sizga o'xshagan odam yaxshi tanimaydigan kishini bir daqiqa ham ushlab turmaydi. Qoidalaringizni yaxshi bilaman. Bu holda shunday deya qolay. Esmer haqida bilishim kerak bo'lganlarini bilaman. Shu menga yetadi. Qolaversa, nega buncha Esmerga qiziqib qolding? Meni dardim Esmer emas. Sizsiz hayotim. Sizni xavfsizligingiz men uchun muhim. Tushuning? Men xavfsiz bo'ldiman, tashvishlanma. Yana sendan yashiradigan sirim ham yo'q, sultonim. Esmerni topib olganimda yo'qotadigan hech narsasi va hech kimi yo'q edi. Buni esa senga gapirib berganman. Bu mavzuga boshqa qaytmaylik. Xo'pmi? Ya'ni u yetim bola edi. Ha. Nima bo'lyapti? Xavfsizlikni oshirish lozim. Xavfsizlik uchun ishlarni oshiramiz, Ali. Ba'zi gaplarni eshitdik. Hali ham Nozlining izidan qolishmadi, shundaymi? Voz kechishmadi. Jin ursin. Ali. Jin ursin. Yaramaslar! O'zingni bos, o'zingni bos. Iltimos. O'zingni bos. Ularni topaman. Topaman. Beqot.
Topaman. Behot, Ali, Jim, kel o'tir, bo'ldi. O'zingni bosib ol, o'zingga kel. Uni yana bir necha kun shu yerda ushlab turamiz. Agar xavf ortsa, boshqa joyga o'tkazamiz. Mudir, doktor bilan gaplashaylik. Yaxshi. Balki kasalxonadan chiqish unga yana ham xavf tug'dirar. Yaxshi. Janob, xabar keldi. Har daqiqa suiqasd bo'lishi mumkin. Ming la'nat! Ming la'nat! Kim bor? Bu ishning orqasida kim bor? Sen bo'lmaganingda nima qilardim, bilmayman, Yasemin. Hammasi uchun rahmat. Qo'ysang-chi. Ko'ylaging juda yarashibdi. Ko'zlaring ham ko'm-ko'k. Do'st og'ir kunda bilinadi, unutma. Men doim seni yoningdaman. Endar bilan ajrashaman, Yasemin. Bu ishlarga ortiq chidolmayman. Kim nima desa desin, menga farqi yo'q. Rostdanmi? Bunga ishonching komilmi, Aylin? Hech qachon bunchalik ishonchim komil bo'lmagandi. Shuncha yil behuda yashabman. Sevmasdan, sevilmasdan. Ammo bu haqiqatni endi ko'rdim. Kecha tunda reanimatsiyada bo'lgan qizni o'rnida bo'lib qolishni istadim. Shuncha azob chekayotgan qizni o'rnida. U o'lim to'shagida, ammo uni shu qadar sevishadiki, ahvoli yomonlashdimi? Yo'q, aksincha yaxshi. Shu qadar kuchli. Kech qoldim. Qo'ng'iroq qilib ahvolini bilishim kerak edi. Uf, telefonimni kasalxonada unutibman. Menikidan qil, zaryadkada turibdi. Senin telefonu g'alati. Tugmalari ishlamaydi. Ah, tushundim. Endar senga qo'ng'iroq qildimi? Ha, kecha telefon qildi. Sendan xavotirlanibdi. Mendan uzoq bo'lsin. Hozir kasalxonaga borishim kerak. Xayrli tong, doktor xonim. Xayrli tong. Tekshirish uchun keldim. Bir ko'raydigandim. Ahvoli yaxshimi? U qachon ko'zini ochadi? Qachon men bilan gaplashadi? Oz qoldi, Ali. Juda omadli qiz ekan. Uni juda yaxshi ko'radigan oilasi bor. Keyin sen doim yonidasan. Bu qadar sevilish ajoyib bo'lsa kerak. Aylin, bu meni ishim emas. Bu shaxsiy masala, ammo baribir o'ylayman. Uyingda baxtli emasmisan? Ya'ni kechagi voqea, agar dardingni ochmoqchi bo'lsang, e'tiboring uchun rahmat, ketishim kerak. Aylin, kechagi voqea agar seni bilmasdan xafa qilgan bo'lsam kechir. O'sha odam tajovuz qilganini ko'rib bilmadim. Menga ishon, u seni yering ekanini bilmagandim. Biror yordam kerakmi? Aylin, ayt. Ha?
senga nima bo'ldi? Ahvoling yaxshi emas. Yordam kerak emasmi? Yaxshiman. Oxirgi paytlarda charchadim. Hozir o'tib ketadi. Ezo. Oylarga tunda kasalxonada qolganingni aytdim. Boshqa gaplarni aytmadim. Kechqurun ko'rishamiz. Allohning balosi. Senga keyinroq qo'ng'iroq qilaman, keling. Doktor Azal xonim bilan ertaga uchrashuv belgilamoqchiman. Kim dediz? Doktor Azal xonim. Kasalxonada bunday ismli doktor yo'q. Ishonchingiz komilmi? Yana bir qarab ko'ring. Albatta, ishonchim komil. Kasalxonada bunday ismli doktor yo'q. Bu holda 104-palatadagi qizni davolayotgan doktorning ismi Azalmi? Yo'q, janob. Aylin xonimni aytyapsiz, shekilli. Murojaat bo'limi, eshitaman. Gapiring, eshitaman. Nima bo'lyapti bu yerda? Bu qanday shovqin? Janob Bahor xonim, sizlarni nega boqiyapman? Nega to'xtatmaysiz? Eshikni och. Bahor. Zata jonim ketdi. Xush kelibsiz, papochka. Sen nimalar qilyapsan? Bu nima ahvol? Ahvolimga nima qipti? Nima? Sizga yoqmadimi? Oy, musiqani o'chiringlar. Bu yoqqa yur. Qo'y boring. Ey, qo'yib yuboring meni, qo'y boring. Qo'y boring dedim. Dada, qo'y boring. Qo'ying. Ahvolingga bir qara, Bahor.
Bana şu benim kızım mı? Süleyman Çeşen'in ailesi mi şu ha? Ailesi bu mu ha? Şpangiz var mı dede? Ben tamam. Men koyup koygan de özingiz mi? Kattır gapirishga majbur qilma. O'zingga kelib ol. Nima ekam? Mendan yana nima istaysan? Nima? Hech narsa. Meni tinch qo'ying. Men shunaqaman. Sizga yoqmasam, yoqmabman. Barim shu. Bahar. Kızım. Yavrum. Meni bolam demang. Chiroyli so'zlaringizni qo'yningizdan chiqib ketayotgan fohishaga ayting. Uring. Qani uring. Nega qarab turibsiz? Film nodavlat telekompaniyalar teletarmog'i dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Unga aktyorlardan Gulchehra Jamilova, Fathulla Masudov, Hojiakbar Komilov ovoz berishdi. Tarjimon Sherzod Otamurodov. Rejissyor Muhammadjon Xo'jayev. Ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov. Texnik xodim To'ychixo'ja Toshxo'jayev. Sokulur.